Tirikchilik degan hayotning shirin tashvishi kim uchundir baxt aslida. Yana kimlar uni ro'kach qilib insoniylikka xos bo'lmagan harakatlar bilan mo'may daromadni maqsad qiladi. Halollikdan uzoqda yashash ular uchun oddiy holga aylangan. Navbatdagi jirkanch qilmish ishtirokchilari harakati ham xuddi shunday ayollik iffatidan mosuvo. Gap shundaki farg'onalik ayol o'zi bila turib chet davlatiga fahsh ishlari uchun jo'nab ketishga rozi bo'lgan. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Nozik xilqat diye qadrlaydiganimiz ayol, jismi jonida insonni hayot atalgan ne'mat bilan siylaydigan mo'jiza. Mehrga, muhabbatga munosib zot, ammo ba'zida ojiza deb ehtirom qiladiganimiz ayol qo'l urgan ishlar haqida eshitib, yoqa ushlaydi odam. Nima ishga, ketganini bilarmidingiz? Huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga ariza bilan murojaat qilgan ayol ana shunday jirkanchlik haqida xabar qilar ekan. Nafsiga qo'l dardi faqat pul bo'lganlar harakatiga qonuniy baho berilishida amaliy yordam so'raydi. Gap shundaki, gumonlanuvchilarning biri Farg'ona, ikkinchisi Moskva shahrida. Murojaat egasiga manzilga yetib borish uchun chipta hamda boshqa xarajatlari ular tomonidan qoplangan tekinga emas albatta. Buning evaziga esa ayol benomuslik botqog'i botgan shaxslarning xorijdagi fohishaxonasida avvalo chipta pulini ishlab berishi, undan so'ng nomusini savdo qilib topgan kunlik daromadni gumonlanuvchilar bilan teng bo'lishi kerak bo'lgan. Gaplashdi hamma yo'q, o'zi hal qilib keldi. Shu bilan keyin pasportingni olasan, nima qilsin qilib, agar pulni maqul Davlat xavfsizlik xizmati hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan Farg'ona xalqaro aeroportida o'tkazilgan tezkor tadbirda odam savdosining oldi olindi. Ayni vaqtda tergov idoralari tomonidan jinoyat kodeksining 135-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan mazkur noqonuniy harakat qonunlar doirasida o'rganilyapti. Bu kun Maftuna Mamasidikova va Umidjon Rahimov Farg'ona.